Assalomu alaykum, bizni uzoq yaqindan ko'rayotgan aka ukalarimiz Jondor Lider avtosaloniga 2010 yilda ishlab chiqarilgan 1.6 Nexia'miz keldi. To'rtta ballonlari, e'tibor berasizlar, ballonlari ideal holda, motor, ходовойлari полный капитальный ремонт bo'lgan, 5000 besh круг yurgan avtomashinamiz. Narxlarini hozir aytib o'tib ketaman. Egalaridan kimda kim mana shunaqa mashinalarni xarid qilmoqchi bo'lsa yoki mashinangizni olib kelib mana shu Jondor Lider avtosaloniga reklama qildirishlaringiz ham mumkin. Egalaridan bu mashinamiz tekinga reklama qilib, Instagram, YouTube, Telegram gruppalarimizga qo'yib o'tib ketamiz. Mana egalarini nomerlarini qo'yib o'tib ketyapman: 97lik 304 70 44. Shu nomerlarga aloqaga chiqib, savdolashib olishlaringiz mumkin. Buni narxi 52 million, 52 million aytilyapti. Faqat bir kishi mingan bu avtomashinamiz. Kelib ertaga mana shu Jondor Lider avtosalonidan mana shu mashinani xarid qilib ketishlaringiz mumkin. Bonusiga biz sizlarga bitta полный bak benzin qilib beramiz. Layk bosib, do'stlaringizga uzatib qo'yishni unutmang.